Assalomu alaykum, Chorva avtosavdo muxlislari. Yana bugun Navro'z bayrami kuni, 21-mart. Xudo xolasa, butun O'zbekiston ahlini, elatdoshlarimiz, kim bizlarni doniydigan bo'lsa, biladigan bo'lsa, Chorva avtosavdo muxlislarini butun hammangizni bugungi Navro'z ayyomi bilan tabriklayman. Hammangiz shu bahorda ochilib yurgaysizlar. Yine bugun o'zimizni Jangati mahallamizda Osmonjon keldi. Osmonjon, Gentra avtomobili bor edi buning, 22-yil, 20 ming yurgan. Shuni bartera hisoblab oldiqdan 235 million so'ma Premier Plus pozitsiyamizni berdik trakkerimizni. Osmonjon, tabriklayman uka. Rahmat. Yaxshi gina to'ya mingaysan. Rahmat. 0 пробег, счет справка 235 million bo'ldi. Kelaverasizlar, Kelaverasizlar. Kerak avtosavdo muxlislari. Hamma turdagi mashinalarimiz bor. Xolan turdagi mashinamizni chiqarib beramiz. Gap yo'q. Kelaveringlar. Yaxshi. Sog' ol. Tabriklayman. Rahmat. Savdodan mamnunmisan? Ajoyib, bog'im. Hammasi Bo'ldi. gap yo'q. Kelaverasizlar, ishingiz bitadi.